1945-yil avgust oyi. Hiroshimada ertalab edi. Hamma ertalabda ishga shoshgan, bolajonlar esa maktablariga, xullas hamma o'z ishi bilan mashg'ul edi. Aynan o'sha vaqtda shaharda taxminan 350 mingdan ziyod tinch aholi bor edi. Ularning aksariyat qismi ayollar, yosh bolalar va qariyalardan tashkil topgan edi. Lekin ularning birortasi ham urush yoki hujum haqida hech narsadan xabarlari yo'q edi. Ertalabki soat 8:15 da osmonda, ya'ni Hiroshima osmonida bir begona samolyot paydo bo'ladi va o'zidan bir narsa uloqtiradi. Hech qanday sirena yo'q, hech qanday ogohlantirishlarsiz. Va 5 soniya ichida hammasi hal bo'ldi. Avvaliga shovqin, keyin esa ko'zni qamashtiradigan darajadagi yorug'lik. Yo'q, bu quyosh emasdi. Bu o'sha vahshiy inson yaratgan bombaning nuri edi. Bir soniya ichida shahardagi issiqlik 4000 gradusdan oshgan. O'sha bir soniya ichida 10 minglab insonlar qurbon bo'lgan. Ular na qochishga, na o'ylashga va boshqa narsaga vaqtlari bo'lmagan. Ular shunchaki o'lim topmagan. Ulardan na belgi, na tana qoldiqlari ham qolmagan. Chunki u yerdagi issiqlik tana tugul suyaklarni ham butkul eritib tashlagan edi. Bomba ta'siridan erib, tanalari ham qolmasdan devorlarga, yerlarga soya bo'lib qolgan insonlar. Bugungi hisob-kitoblarga ko'ra, mana shu ikki bomba ta'sirida deyarli 200 mingdan ortiq tinch aholi nobud bo'lgan. Bularning aksariyat qismi ta'kidlab o'tganimdek bolalar, ayollar va qariyalar bo'lgan. Bu bomba urushni tugatdi deyshadi, lekin tarix hech qachon unutmaydi.